Ana, jiydirabacham sizlarki. Qaymi? Sizlar olib berdim man. Maza qilib yaxshi kunlarni ayirib, ko'chalar shangitib yuringlar bachalar. Rahmat, dada. Dada, aravangizni oling, chiqib ketaylik. Ana qarava. Kobaltingizni aytyapman. Ibonangim, sen endi ko'p arava berdimmi? Ha, endi Jentran yonida u Kobaltchangiz aravada, oling. Man senga Gentra olib berib, holi o'zimga dushman orttirdimmi? Ey, Gentrani Cobalt orqasidan olganman. Tushundingmi? Hay dada, aravani arava deydi-da. Yana bir marta arava desang. Arava. K K O O B B A A L L T. T. Nima degani? Arava. Dada, nima u? Balon-ku ko'rmayapsan. Qanaqa balon? Bas baloni. Zo'r balon bu. Ko'pincha qo'yish olib keldim. Zo'r пробег beradi. 200% sifat nazoratda. Birinchi rezina texnika zavodida ishlab chiqariladi. Zo'r xizmat qilib beradi. Umuman yirtilmaydi bu balon. Endi bu balon aravaga yarashmaydi-da, Jentraga qo'yish kerak-da uni. Sen otur aytdim. Ko'p arava demadi. Dada, Jentram qani mani? Jentrang sotdim-da mana o'rniga veligi oldim. Mana, ana shuni aytasan. Hazillashyapsizmi? Hazillashayotganim yo'q. Sen Jentrani ko'tara olmaykaning. Haydamasan qaytib Jentra, tushundingmi? Veligi aytasan. Ha, bo'lmasa bo'ladi velik bo'lsa ham. Zato arava emas-ku.